Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va YouTube ko'ruvchilari. Mana yana indivitkalarimizni boqish jarayoni, tarvuzni solib qo'yib, tomosha qilib o'tiribmiz mana. Mazza qilib, miyani dam oldirib. Kurkularimiz ham chiqqan. Jujalarimiz ham, yangiliklar bor yana. Kurkumiz jo'ja ochib chiqqan, hozir ko'rsatib o'taman. Mana jo'jalar. Ko'rib turganlaringdek. Siyaqiroqdan tortamiz. Mana jo'jalarimiz 3 kunlik. Bugun 3-chi kunga o'tdi. 18 ta ochib chiqibdi. Zo'rdagilarimiz ochadi, bolalarini tashlab yuboradi sirozi. Yirtib yurmaydi hech. Bu tomonda uyalari. Mana bu uyamizni yopib qo'yishibdi. Adashmasam tuxumi bor mana shuni. Ha, tuxumi bor ekan, mana tuxumga kiribdi-da, u yana bittasi. 3ta tug'ib qo'yibdi mana. Chiroyli qilib o'rab. Mana tuxumlari qanday ko'rinyapti? O'rab qo'yamiz yana joyiga. Bu tomonda mayda jo'jalarimiz. Mana ko'rib turganlaringdek, hammasi shu yerda. Hovuzimizda suvlari bor. Sharoiti borlarga suv qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Sharoiti yo'qlar boshqa idishga solib qo'ysalaring ham bo'laveradi suvni. Ana jo'jalarimiz. Ko'rib turganlaringdek, bu tomonda ham bor. Bu tomonda bitta kurkimiz. Tarvuzni pichog'ini tashlab qo'ydik, mazza qilib yeyapti mana. Mana shu kurkimiz ochib chiqdi. Hozirgi ichkaridagi jo'jalarni. Lekin bolalarini yirtmaydi. O'tgan safar ham ochgani bolalarini yirtmay qo'ygan. Hozir yana o'shanday qildi. Bunisini ham mana 3 kundan beri yirtgan yo'q. Velikan xo'rozimiz. Yana bitta kurkimiz bor, hozir kurkimizni ham qo'yib o'taman. Yana bitta kurkimiz bor. Hozir bu kurkimizni ham ko'rsatib o'taman. Mana shu yerda mana pirisimizdagiga uya qilib yotib olgan bunisi. Mazza qilib mana tuxumlari. Ko'rib turganlaringdek, bezida qilmaymiz. Mana shunday o'tlar bo'lsa yaxshi hovlida. Mazza qilib yeydi. O'tlarini. Hava o'zimizga olib qo'ygan jo'jalarimiz ancha katta bo'lib qolishdi bular ham. Mana o'rdak shakliga kelib qoldi mana shunisi. Bir tomonda oqi bor. Bizda unaqa zot yo'g'ida adashmasam. Buni tem boshida oqi bor. Ancha katta bo'lib qoldi mana. 1 kilo atrofida. Mana shu kurkiga o'rganib qolgan bu jo'jamiz.
Şunaqa gəplər. Maylı dostlar, özlərində ehtiyat qılınlar. Yeni videolarda görüşüncə. Yana bir vaxt bolganda video qoyub ötəman.